Biz deputatlar nafaqat hokimiyat idoralarida, balki mahallalarda ham uchrashuvlar olib bordik. Masalan, Qo'ychirchiq tumani 24-chi maktab binosida birlik, uch chinor, ming chinor mahalla fuqarolari bilan ham uchrashuvlar olib borildi. Va bu uchrashuvlar davomida fuqarolarimizdan juda ko'p savollar tushdi va bu savollarga albatta batafsil javoblar berildi. Fuqarolarimiz bilan olib borilgan uchrashuvlarda shunga amin bo'ldimki, aholimizning konstitutsiyaviy qonun loyihasiga kiritilayotgan o'zgarishlarga juda qiziqishi juda yuqori. Ular aynan bironta bir moddaga taklif bermasa, lekin shu bironta bir sohaga tegishli takliflar ham berishdi, bir qator takliflar berishdi. Masalan, maktabga tegishli takliflar bo'ldi. Maktablarni yana ham texnik va moddiy jihatdan qo'llab-quvvatlash, ularni maktabdagi dars jarayoni, ta'lim berish jarayonini yana ham sifatini yuqori darajaga ko'tarish to'g'risida shunaqa takliflar kelib tushdi. Bundan tashqari, ayollarning pensiya yoshini, masalan, kamaytirishi to'g'risida taklif tushdi bir qator ayollardan. Bu albatta fuqarolarimizni o'z hayotiga, o'z vatanining taqdiriga befarq emasligini anglatadi.